Zebur 109. Munajat. Ey metihemning igisi Xudo, sukut qilib, unsiz tuma. Haqorat qilmoqda razilla manga, yolg'onchi tilida chaplab qara. Nafratlik so'zlari oldi meni qo'rshovga, sababsiz hujum qilib ula manga. Muhabbetimni basammu, men ulaga shikoyatlar qildi ula qarshi manga. Shundaqdimu, ula uchun qilaman duo. Yaxshiligimga badi yomonlikni, söygümge badi nafratni. Bir razil odam ayblisun uni sotda, da'vogardin birsi bo'lsin o'ng yinida. Aybkor bo'lib chiqsin u so'roqda, duosimu gunohlik bo'lsin hatta. Ömrü qisqa bo'lsin, mansibini boshqasi olsin. Bolaları yetim bo'lsin, xotini tul qalsin. O'g'illari g'aribona uydan ayrilib, sargardon bo'lsin, yoqi yurtlarda rizqini izlab tilamchi bo'lsin. Tartib olsin jazoni xo'rla mal mulkini, bulib olsin yotla hamma bisotlarini. Mehribonlik ko'rsatmasin uningga hech kim, ko'ngil bo'lib yurmasin bolalarga bir kim. Qurutulib uning nasli qolmasin keyingi avlodlari. Ajdodlarining kabikligi yodida bo'lsin Xudoning, unutulmasin gunohlari ham onasining. Xudoning ko'z oldida bo'lsin doim gunohlari. Yer yuzidan yo'q qilsin Parvardigor uning nomini. Chunki u mehribonlik ko'rsatmasdan boshqalarga o'ltirmak bo'ldi, balki silib zulm ezilgan dili sunuq yo'qsullarga. U xushdor edi la'nat o'qishga. Shunga la'nat kelsin uning beshiga. Royi yo'q edi baxtlashga. Shunga baxt yiroq bo'lsin uningga. U o'zga kiyim qilib kiydi la'natlarni. La'natlari oqqan suda kirsin ichiga, singib ketsin moy kabi so'ngaklariga. La'natlari o'rab olsin uni to'nidek, doim belini bog'lab olsin belbeg'idek. Parvardigor ana shundoq jazolasin shikoyatli bo'lganlarni, adablisin yomon so'zlar bilan manga hujum qilganlarni. Ey Rabbim Parvardigor, nomingning hurmati uchun yordam qil manga. Qutqiz meni, mangulik muhabbating bo'lg'ach a'lo. Chunki men hojatman, bechora, dardim jiq ichimda. Hayotim g'uvalashdi. Gugumdiki ko'langidek chatki qildim, qiqib etilgan chekatgidek. Ro'za tutib, putumning madori ketdi. Tenim judab horg'inlik yetdi. Dushmanlarim oldida bo'ldim rasvo. Beshini chayqar ula manga qarashqanda. Parvardigor, ey Rabbim, yordam qil manga. Qutqiz meni. Mangulik muhabbat sende bo'g'ashqa. Ula bilsin bu ishni, sening qilganligingni, manga nijotkor bo'lg'uchining Parvardigor ekanligini. Mayli ula o'qiyversin la'nat manga. Biroq sen ato qilsan baxt manga. Hujum qilsa ula xijolatli qolar, ammo menki quling shodlikqa to'lar. Raqiblarim kiyim qilsin xijolatni, to'n qilib yepinsin nomusni. Parvardigorga shukr etman. Uni avom ichida matiyalayman. Chunki u turar muhtojlarning o'ng yenida. Ularni o'limga mahkum qilganlardan qutqizishqa.